Assalomu alaykum. Xohlaxon, yaxshimisiz qizim? Charchama yuribsizmi? Biz oilaviy COVID bo'lib Zangiotaga tushib qoldik. Hammamiz oilaviy yotibmiz. Man sar og'irroqmi? Toji boraparadiz. Ancha yaxshi. Xudo xolisa keyingi konsertlaringizda albatta boramiz. Sizni juda hurmat qilamiz. Siz ajoyib odamsiz. Pokiza insonsiz. Konsertlari yaxshi o'tkazib oling. Xudo fayzi ilohiy bersin. Ustozlari yo'ldan ham o'tib keting. Sog' bo'ling. Albatta keyingilarda boramiz senim. E'tibor berib taklif qilganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling senim. Salomat bo'ling. Duo qilib turing bizga ham konsertlaringizda. Katta rahmat senim.